Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana bizga 15 ga 13 mansard tomimizni mansard qilib yopish kerak. Shunga hozir zakotovka jarayonlari ketyapti. Mana bunday ko'rinishda firmamiz. Bunday ko'rinishda. Bunday ko'rinishda. Kimga shunday xizmatlar bo'lsa, bizga aloqaga chiqaveradi. Eng zo'rlarini sizlarga ilinamiz. Inshaalloh hammaga manzur bo'ladi. Ustalarimiz ishlari juda tiniq, ideal holatda firmada tayyorlanyapti. Ertaga Xudo xolasa ko'tarish jarayonida sizlarga taqdim etamiz.